Bu tepa tomonidan ko'rinishi. Mana bu 2 metrga 170 hojatxonamiz. Bu 3,5 ga 390 kichkina zalimiz, ya'ni xonamiz. Mehmonlarga keldi-ketdigi. Mana bu 5,5 ga 390 bu katta zalimiz. Endi mana bu yoq tomonimizda lesnitsa bo'ladi, prayom mana bu hol bo'ladigan bo'lsa, bunisi oshxona bo'ladi. Mana bu yoq tomonimiz oyna va eshikni prayomini tepasida bu bitta zalimizda. Hozir sizlarga ko'rsatmoqchiman chegaramizni. Mana bu ikkita hovlini chegarasi. Bu отдельно bunisi, mana bu narigisi. Endi xuddi shunday. Mana bu oshxonamiz, narigi zina bo'ladigan prayom tomon. Bu katta zalimiz, o'sha 5,5 ga 390. Xuddi mana shu obyektimizda ham mana bu usta akalarimiz hozir eshiklarni prayomlarini tepasiga polovkalarni tayyorlashyapti, ko'ryapsizlar. Legenda usta akalarimiz hozir eshikni prayomi uchun tombaga mana armaturalarni bog'lab chiqishibdi. Apolovkalarni bog'lashyapti kakras. Xuddi mana shunaqa sifat. Mana dalshi chiqib ketadi tepaga. Keyin eshikni prayomi bo'ladi. Ha, uni ham ko'rsataman, qanaqa bo'ladi. Mana shu atrofga eshikni prayomi bo'ladi. Tepasiga beton qo'yiladi. Usta akalarimiz sisma poyasi uchun to'qigan armaturalar. Mana shu armaturalardan qo'yiladi nasib. Mana shu obyektimizni tepasiga sisma poyas qo'yilishidan oldin mana shu armaturalarni qo'yib, apolovkalarni terib nasib. Hormanglar, bu oshxonamizning devori va oshxonamizning eshigini prayomi, narigisi spalnimizni eshigini prayomi. Mana bu ustidan g'isht teriladi, undan keyin sesma qo'yiladi inshaalloh. Mana bu yana bitta mehmonlarimiz keldi-ketdiligi. Eshigimizni prayomi qo'yilgan, bu yerda ham g'isht teriladi, keyin mana bu tomba. Bu obyektimizdagi ishlar. Bu o'rtadagi devorimiz qurilyapti. Assalomu alaykum ustakalar, hormanglar. Hormanglar ustakalar. O'rtadagi devorimiz qurilyapti. Nasib bo'lsa bu ham bitib qoladi. Chegara devorlarimiz уже bitdi, sesmaga tayyor. Ham puliga arziydigan, sifatli, mana shunaqa kottej hovli olaman deganlar bo'lsa, o'sha yaqininglarga jo'natib qo'yinglar. Keyin kommentariyada qanaqadir savollaringiz bo'lsa yozib qo'yinglar, aqlimiz yetgancha javob beramiz. Like bosish esingizdan chiqmasin. Hammanglarga kuninglar xayrli o'tsin, ishinglar rivoj.